Jahon chempionati, millionlar kutgan lahzalar va bu tarixning bir qismi endi O'zbekiston nomi bilan yozilmoqda. Meksikadagi mundial muhiti tobora qizimoqda. Stadionlarda, muxlislar yig'ilgan maydonlarda va shahar ko'chalarida futbol bayrami hukm suryapti. Meksikaga yetib borgan muxlislarimiz ham tarixiy uchrashuv arafasida terma jamoamizni qo'llab-quvvatlashmoqda. Arena uzra ilk bor O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangradi. Bu esa har bir yurtdoshimiz qalbida faxr va hayajon uyg'otadi. Terma jamoamiz esa mundialdagi ilk sinovga shay. Ularning ortida esa millionlab muxlislar, millionlab orzular turibdi. Natijadan qat'iy nazar O'zbekiston futboli allaqachon tarix yaratdi. Jahon chempionatidagi ushbu tarixiy uchrashuvni Zo'r TV telekanali va Zo'r Play platformasi orqali jonli efirda tomosha qilishingiz, shuningdek, Vodiy sadosi radiosi orqali uchrashuv sharhini tinglashingiz mumkin.